Assalom. Bu perks emas. Assalom, bilasizmi, rasnishotka nimaligini? 3 kun bo'ldi daqildirganim. O'zini mazi bor ekan-da. Ana shu mazni sufta yuribman. Shuning uchun yaltillab turibdi-da. Mana qaranglar, qanaqa chiqibdi rasnishotkam, zo'r chiqibdimi? Yaxshi. Siz zo'r salonchiya qildirdim-da, qarang. Bir xil chiqargan, qarang uchlarini ham. Sizlar ham qildiringlar. Bu oddiy perks emas, bu manaqa bir yil turib beradi-yu. Shunaqa rasnishotka, tatuaj deydim-a? Aytgancha tatuaj bu. Rasnishotka deyapman. Tatuaj qildirdim. Yarashibdimi? Yo'q, yarashishga emas, chiroy chiqibdimi? Baho beringlar bir. Qanaqa chiqibdi? Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim bo'lding? Men opachamman. Siz bizga telefon qilganmidingiz, test masalasi? Ha, telefon qildim opa. Da, qarang, testlari 19 dekabrda ekan. Shunday. Operatoringizga imtihonga tayyormas debsiz, to'g'rimi? Ha, juda tayyormasman opa. Hozir qarang, imtihonga 35 kundan kam qolgan bo'lsa, test kunni ko'chirish yoki pulni qaytarib olish mumkin emas. Sistema yopilgan uje. Ertaga imtihonning sanalari, vaqti, joyi, telefon nomeriga, emailga yuboriladi, qatta bo'lishi. Hozir testni atlin qila olmaysiz hech qanaqasiga. Endi iloji yo'qmi opa? Pul berib bo'lsam iloji yo'qmi? Yo'q, hech qanaqasiga ilojisi yo'q. Bizga oldinroq murojaat qilishingiz kerak edi.